Qazi ağaң toydunuz mu? Şiyinka bijaging toydunuz mu? Maşindayken ağaң toydunuz mu? Öydeyken ağaң toydunuz mu? Qaysi gün bir film ko'rib qoldim. O'sha filmning inkasrarini o'qisam, yo'q banarga. Şiyinka bijaging to'yab, shakakchi kekirib ketdim deydi. Bijamang, şiyinka bijamang siz anglamaysiz. Qo'ng'izim shu to'p qaplashib qolgan ishyapti. Bilan bo'ldim hamda joyida ishlatamsak şiyinka bijirib olmaymiz uni. Birkadan deyken öy elib olmaymiz, podaqchilik qilib mashina elib olmaymiz. Shumada yotgan qarab sunutdiq. İşte ishyapti. Aqlinglar bo'lsa, hargiz o'lib qolmasanglar, şiyinka bijamanglar, yana deb qo'y, şiyinka bijamanglar. Şiyinka degandan keyin yuribingiz qurib ham oldigan narsa u. Şiyinkaning pulini to'layolmay, tas qolgan. Bizmi? Şununla şiyinka bijirishme. Şiyinka bijirish o'ylash qalaring bo'lib qolsa, qo'ng'ani qisish. Atogin bir bulanmay, yeydiganlar yo'q deb chalasa u ya berib. Şiyinka bijirib baqa edem, mush qaytirib bulanmay. Yigidan chiroyga chiqmay, keyin uchiga chiqmay ishda o'tib ketadigan eski narsa u. Foydalanmay qolib qolsang. Ammo lekin şiyinkani bir bijirib qoldingmi? Bunu o'ti yomon qilmadik. Sep yotatqandek, lotereya yotatqandek. Bankadan bijirsa, aniki to'lash uchun maniki bijirsa, hamma tasa portu patsa shuni bilan. Pattanğım şekach qazgin ras tollab. Anandikin ya to'y qilgin kelmaydi, ya xotin olamaysa, ya uy olamaysa, ya xizmat olmaydi, o'tsa işte deltidek. Şiyinka bijirishme, anglashdingmi? Menda ne qasig nasat. Bo'lmasa doyunun ko'ziniga şiyinka fujay deb yozib baqa. Bu şiyinkaning destidan nurg'un oila vayron, nurg'un odamlar tasqaga uzilib turgan, sekirib odamlar bekcha qiliqa Moskva qasdi. Bunday ish va. Şununla şiyinka bijirishme. Şunun onuğa talağa chiqib unkoga qachush va bushku ishlash. Mush eng yaxshi afzaljima. Şiyinka bijirib qolgan to'yg'ali bormi? Inkasrani qilib yezib qo'yganlar. Menda so'rasanglar shu men bijirib o'y qilib qusib ketgan moq chiqib so'zlayaptim yani. Şiyinka bijirishme. Yoshlik bahoring yeb ketadi. Kallang aqchir ketadi mana meninkidek. Yaşın çoğalap gidiyor, degenmeyse xotin olamaysa qaysan destide. Anlaşdingmi? Xo'sh.